tushda tungi libos ko'rishning ta'birlari. Tungi libos ayol kishini bildiradi. Agar tungi libosning oq va toza ekanini ko'rsa, ayoli dindor va pokdomon bo'lishiga dalil bo'ladi. Agar tungi libosining qora ekanini ko'rsa, ayolidan g'am-anduh tortishiga ishora bo'ladi. Ba'zi ta'birchilarning aytishlaricha, qora tungi libos podshoh uchun yaxshi, xalq uchun yomon bo'ladi. Agar tungi libosning ko'k ekanini ko'rsa, ayoli sababli g'am, anduh va musibat yetishiga ishoradir. Agarda tungi libosning kir va yirtiq ekanini ko'rsa, kir, palit va quloqsiz xotinni bildiradi. Agar tungi libosni yo'qolganini yoki o'g'irlab ketganlarini ko'rsa, ayolini taloq qilishi yoki undan ayrilishiga dalildir. Agar tungi libosning yonib ketganini ko'rsa, xotinini o'lishiga dalil bo'ladi. Ja'far Sodiq aytadiki, tushida tungi libosni ko'rmoq uch narsani bildiradi. Yaxshi ayolni, rohat va osonlikni, ranch, anduh va musibatni. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling va kunlik video lavhalarimizni o'tkazib yubormang.